Imkonim bo'lsaydi qaniydi shu on. Qaysidir manzilga, bilmadim qayon. Faqatgina jimlik bo'lgan hukmron, insonlari yo'q joyga ketgim kelyapti. Atrofimda bo'lsaydi viqorli tog'lar, qushlarning xonishi, yangragan bog'lar, dunyo shovqinidan charchagan chog'lar, insonlari yo'q joyga ketgim kelyapti. Tashvishlar, azoblar charchatdi rostdan. Xayollar qaygadir qushday yelyapti. Buncha malomatkash axir odamlar, insonlari yo'q joyga ketgim kelyapti.